assalomu alaykum vey nimalar bo'lib tashlayapti е chiqib domlalarga sakrab salla palla bir nimalar deb tashldiu nimalar bo'lib ketyapti nima endi u uch to'rtz so'm pulim bor xohlasam hajga borib keldim bir ikki borib keldim deb endi o'tdi undoq o'tdim bundoq deb chiqib aqlilik qili rladimi qachongachachi deymiz bo'ldi kerak emas bunaqa narsalar nimami shu nimamish qayerdan bilasan balkim man o'sha domlalaringdan ko'p kitob o'qiyotgandirmani hanga не интересно u nima demoqchi yo'q yo'q hozirgi zamon balkim man domlalardan ko'p o'qiyotgandirman olloh biladi haji qabul bo'ldimi haji qabul bo'lmadimi to'g'ri olloh biladi qabul bo'ldimi qabul bo'lmadimi lekin o'sha kitob to'g'risidagi gapga ham bitta gapda ustiga kitob ortilgan eshak na olim va na donodir beshak deyishganda u kitob ming o'qilingan bilan amal bo'lmasa kerak emas bunaqa gaplar amal yo'q u amal ellikga chiqib oltmishga chiqib boshida bitta ro'mol ortibursa latta ham yo'q'u kerak emas hunaq domlalarni gapirish lekin imomlar noto'g'ri endichi imomlar hammasi bir biriga telva teskari bo'layapti bilasizmi ahmad yassaviyni oxir zamon shayxlari bor ana o'sha shayxlardanda bular boshiga sallarni taqib olib qayrda ufkuf bo'lsa borib anaqa qilib kelaman deganlardanda bular to'g'ri gapni gapirsin biz o'sha domlalar yo'q xizmatda ertaga bola chaqasini uzatsa misol uchun nikohini o'qib halollab beradi janodasida janozasini o'qib beradi uyida marosim bo'lsa kelib qur'on tilovat qilib beradi o'shalar yo'q xizmatda o'sha halolni harolni hech bo'lmasa o'rgatyapti o'sha ota onasini qadrlashni o'rgatadi unaqa domlalarga tashlab unaqa aqllilik qilish sh kerak emas o'zini isini qilaverish kerak domlani ishi to'g'rini to'g'ri noto'g'ri noto'g'ri deb gapirish o'sha narsa gapiriladi baribir voy вощa sakrab qolinibdiyu chiqib qayeqrqa qarasang domlalar unday domlalar bunday ho'p nima qaysi qaysi soha o domlalar xato qilibdi qaysi boshqa sohalar zo'r bo'lib ketyaptimi gullab ketyaptimi masalan qaysi meditsina masalan zo'rmi umuman kamchilik yo'q hammasi четкий yuz protsent borsangiz bitta dori bilan ikki kunda tuzatib qo'yayaptimi yo boshqa qaysi misol uchun injenerlarni sohasi zo'rmi bizada injenerlar nomer bir dunyodagi eng zo'r binolarni quryaptimi yo misol uchun qonunlar zo'r ishlab chiqarilyapti yuz protsent kamchiliksiz cчеткий bo'lyaptimi qayerda qaysi soha zo'r rivojlanib ketyapti zo'r bo'lyapti bor hamma sohada bor faqat unaqa taт domlalarga yopishverish kerak emas o'zinglarni sohanglarni bilib olinglar o'zinglarniki nima kliplaringlar hammasi bir xil bo'lsa bir biridan farq qilmasa polnый ko'chirma prodaction bo'lib yotibdilar kirib ko'ringlar trolud kim kim o'shalar o'shalar hozir domlalardan zo'r bo'lib qoldimi endi ana yerda bittasi chiqib basharasini operatsiya qildirib u tug'ilganidan yuz foiz boshqacha qilib operatsiya qildirib tashlasa buzib tashlasa basharasini bittasi chiqib orqasini kambag'alni hovlisidek qilib chiqsa undan boshqasi chiqib va buzib yotibdiyu oyog'ini emi yotgan videolari chiqib bemalol televizorda chiqib yuribdilaru bo'ldi endi domlalarga gapirmanglar vashe kerak emas unaqa narsa shu odamni o'zi edi shekilli shu odamni o'zi yaqinda chiqib televizorda o'zini bolasini o'zi yomonlab <imitation> g'iybatlar qilib bir nimalar qilib nima bir nima deb gapirilyaptid ana sayyotni anaqasida turibdiyu o'ziga kerak bo'lgan paytda sayyodni maqtab nechtadir jurnalist bitta bo'lib bitta sayyotchalik bo'la olmaydi bir nimalar deb anvi ayollar yurgan paytdada endi keyin sekin kelgandan keyin dirs etib chiqib sayyodni sayyotni yomonlab bir nimalar deb поlniy ikki yuzlamachi bo'yaiu agar gapirish kerak bo'lsa vashim kerak emas bunaqa narsalar anovi intervyuni olgan bolaga ham вобщ hayronman yo'q na hurmat bor na boshqa bor gapirsa gapini gapirsa gapini ustiga gapirib baqirib otridi indamay o'tiribdi h chiqarman o'chirib tashlab unaqa intervyularni nima endi internet bor ekan kim xohlasa bez цензура bez xohlagan narsa chiqib turib gapiraveramiz deb gapirish bo'lsa mana mana bunaqa bo'ladi o'zimni fikrim mana shu mani fikrim shu